uyga mayin sifatli asfalt qilish nech pulga tushyapti do'stlar? Eng qizig'i buni mana yeb ko'rsangiz ham ishtimom bo'lmaydi, ya'ni sifatlisidan bo'ladi. Kimgadir qiziq bo'lsa, ushbu uyimizga mana shunaqa vibratorlarda, ya'ni 1 tonna 200, ya'ni bosim bilan cho'tka holatda qilib berishadi. O'sha aytganda ushbu xonadonga 250 kvadrat metrga cho'tka holatda qilib berishyapti. Eng qizig'i do'stlar, 1 kvadrat metrda ichida zatsifka xizmati mutlaqo bepul. Agar metr so'yini olib bersang ham bo'ldi. Har 1 metrga 1 santimetrdan uklonlarigacha chiroyli qilib, ya'ni suv to'planmaydigan qilib berishgan. 1 yil garantiyasi bilan qilib berishgan. Kimgadir shunaqa sifatli asfalt xizmati kerak bo'lsa, vodiy bo'ylab 1 kvadratini 60 ming so'mdan boshlab 75 ming so'mgacha qilib berishar ekan. Qalinligi bosilgandan keyin 5 santimetr bo'ladi. Agar ko'chaga qildiraman desang, tonnaga hisoblanadi. Ya'ni tonnasining narxi 600 ming so'mdan boshlab 700 ming so'mgacha bo'ladi. Bu narxlarda esa vodiy bo'ylab dastlabki usta haqqi mahsuloti mutlaqo bepul. Zakaz berish akalarimiz nomerlarini pastda qoldirdik.